Qaysi nimada bu? O'zimiz universitetda meni umuman chiqarib o'tmaysiz o'shani. Universitetda meni umuman chiqarib o'tmaysiz. Shuhrat Musayevmi? Shuhrat Musayevmi? Rektorimizni tanidim. Rektorimizni tanidim. Nima boshlaysiz endi? Bir daqiqa vaqtingizni olamiz. Jahongir Ortiqxo'jayev, qaysi mavzuda? Daraxt ekish. Ularni ko'plarini ko'rganmiz, lekin ismlarini. Ismlarini. Qaysi yo'nalishda o'qiysiz? Siyosatshunos. Birinchi bosqichdamisiz? Ha, birinchi bosqich. Birinchi bosqich. Ya. Nega yomon tilim, mayli. Teleradio jurnalisti mukammal bo'lishga universal bo'lish kerak. Telefon qilib qolishdi menga. Mayli, shu gapni so'rang. Telefon nomda.